yarımını okur diyor yok. Yani şu bugün ne ama ağzından çıkan olsa, şuna hamasını bayanlama götürürsünler, zoom'da alırsınlar, bu da stenogramma yazıyor yani, ben onu kuru veriyorum. Hop, hürmetli rehberler, birinci mesele, hürmetli rektörlerimizden yazmasınlar, vazirlik merkezi aparatıya yazmasın. Birinci kıladığı işimiz, vazirlik ve payitaht Ali Talim muhasseleri merkezi başkanıda. Siz azizler, vilayetdagi oliy ta'lim muassasalari mahalliy darajada maqayingizni qayta ko'rib chiqing. Men 4 ta viloyatga borgan bo'lsam, hammasida mahalliy hokimliklar bilan munosabatlar maqtagullik emas. Bugun sizni ham muvaffaqiyatingiz ham balki siz uchun muammo bo'ladigan jihati og'ir viloyatlardan biriga ishlab kelganim men. 3 yil rektorlik Orada bugün mesela 3'te bulay, 3 nafar bulay, hakimi bulay işleşimine doğru geldi. Şu kısa davrıda. Onun azabını başından ötkizgen adam hazır tasavvur kılayattı. Kançalık kıyın. Şunun için birinci mesele, mavkiyiniz. Korup çıkın. Rektörler, direktörler, kaysi yığılışlarına barış gerek. Kaysi yığılışlarına barmastik gerek. Vazirlik bugünden başına bunu muvaffaklaştırdı. Hükümetke hat kırıtamız. Münasebatımızı bildiramız. Çünkü biz o Bizim işimizde ahvalımız kandayligini ben hazır ayeti veremez size. İkincisi icra intizamı. Ben kısa davrdaki vazirlikteki hala takıda fikrimini bildirmek için. Kağız, kağız, kağız böyle işler. Bugün biz gelişi aldık. No, ayeti ben gerek olsa adliye vazirliği de kanday iş yürütülüşünü biz organımız var. Min başçılığımda. Adliye vaziri bile gömleştik. Men masuller varıp iş organımız. Çünkü biz IT'dan faydalanışını, biz vazirlik işini, yürütüşünü eksport kılışımız gerekir. Min afslar bulsun ki biz barık organışına mecburumuz. Vazirlikler, tizimler, uzun tizimi de bir iki nefer alım bölüşünü arzu kıladı ki alımlar borcayda faizu bereke buladı. Danışmanlarca fikirler, teklifler buladı işimiz ya. Biz hamamız alım bölüp, ahvalımızda yani aitkülüğü yok. Yani vazirlikten başlayayım ama 1900 neçinci yıl, 73 mi, 60 neçinci yıl bana kurulgan. 79 yıl kurulgan kinoteknika texnikumida vazirlik joylashgan. Yer to'lasi yo'q, birinchi qavat to'liq zax bosib ketgan. Pentium 4 kompyuterlar o'ziga yarasha moddiy texnika baza. O'zingiz ham kelganda shu yerga turmay qochishga harakat qilgansiz. O'zim ham shunday bo'lganman. Shunaqa muhit. Bu butun hozir kapital ta'mirlash bo'yicha yonidan 5 qavatlik bino qurish bo'yicha vazirlik xodimlariga sharoit yaratish bo'yicha hozir kelishuv bo'ldi. Biz hisob kitob qilsak 900 kvadrat metr norma bo'yicha ham yetmas ekan xodimlarga. Shunchalik xonalarga qisilib o'tiribdi xodimlar. Hisob kitob boshqarma boshlig'i 1.5 metr devor peshonasida turibdi. Shunday xonalar, shunday sharoit, shuncha puli bo'lgan tizim, shuncha imkoniyati bo'lgan tizim o'ziga odam sharoit qilmasa qanday qilib pastga sharoit bo'ladi? Qanday uni talab qiladi? Mana o'zimizdan boshlayapman. Ikkinchisi Qog'ozlar masalasi. Birinchi yig'ilishda men aytdim, qog'ozni kamaytirish masalasi. Hali erishganimiz yo'q bunga. Endi erishamiz. Xudo xolisa 3 oydan keyin rektor iloji boricha qo'liga qog'oz ushlamaydi. Elektron bo'ladi. QR kod bilan imzo ketadi. Elektron imzo bilan. Takrorlanishlar bor. Viloyat hokimligidan bir xil xat keladi. Shu xatni o'zi vazirlikdan ham boradi. Kim uni muvofiqlashtiradi? U masalalar ham ko'rib chiqiladi. Umuman Oliy ta'lim muassasasida ishlab nima yoqmagan bo'lsa, nimadan qiynalgan bo'lsa, nima erish tuyulgan bo'lsa, hammasi isloq bo'ladi. Atiga 3 oy bizga vaqt kerak bo'ladi. Keyingisi, vazirlik bilan integratsiya juda past, juda sust. Oliy ta'lim muassasasini rektor yordamchisi, vazir yordamchisi bilan pachti gaplashmaydi. Bugun men xalqaro bo'limga kirdim. Vazirlik bugun xonalarni obkot qildim. Shu bugun ulgurdim. Nechta oliy ta'lim muassasangizda bu bo'limda vakansiya bor desam bilmaydi. Nimani biladi? Nima ish bilan shug'ullanadi? Umuman shunday tizim bo'ladi. Vazirlik oliy ta'lim muassasalarining ahvolini so'rab turadi. Kerak bo'lsa har kun axborot berasizlar. Vaziyat qanday? Covid bilan kasallanganlar yo'qmi? Qurilish bo'layotgan bo'lsa qurilish qanday ketyapti? Dars sifati qanaqa? Mahalliy hokimlikda nechta yig'ilish monitoring qilamiz bugundan boshlab. Qaysi viloyatda
qaysi vuzlarimiz bir hafta mobaynida necha marta necha soat yig'ilishga boryapti? Qonuniy haq qilib beramiz buni. Tizimni sal bir qadrini ko'tarib olish kerak. Keyingi masala, asosiy masala ta'lim sifati. Ta'lim sifati bo'yicha o'quv jarayonicha vazirlik mas'ullari menga tayyorlab bergan ma'lumotni hozir men chizib o'tibordim. Bir tinga qimmat apiska. Hech narsa buncha kontingentga aytadigan gap yo'q. Demak, ish ham nol. Qayta ko'rib chiqamiz buni. Mana shu kun tartibidagi masala o'rniga men yaqinda Farg'onaga borib, Qo'qon davlat pedagogika institutiga borib kelgandagi taassurotlarimni men sizga hozir o'rtoqlashaman siz bilan. Birinchisi, xabarlaring bor. Muhtaram prezidentimiz joriy yil 4-5 fevral kunlari Farg'ona viloyatiga tashrif katta tashrif bo'ldi. Shu tashrif asnosida Farg'onadagi oliy ta'lim muassasalariga men o'zim bordim. Borganda ham qanday bordim? Rektor men bilan o'zini muassasasida ko'rishdi. Geolokatsiyani tashladi, men geolokatsiya bilan bordim. Men o'rganganim yo'q rektorlar. Mana endi eshitasizlar, Qo'qonda. Men dekanlari bilan, prorektorlar bilan, bo'lim boshliqlari bilan uchrashdim. Yaxshi so'zlar bo'ldi. Men yaxshi gaplar aytdim. Bu institutni 90 yilligini nishonlash masalasini kelishdik. Institutga universitet maqomi berilishini hukumatdan so'rashimizda aytdik. Men chiqdim. Kapital rekonstruksiya bo'layotgan binoni ko'rsatmoqchi bo'lishdi. Men aytib, yo'q, bir 9 qavatlik binolaring bor ekan, shuni mana 7-chi qavatiga chiqaringlar dedim. Chiqdik 7-chi qavatga. Mana endi ahvolni o'qib beraman sizga. Tarix fakulteti joylashgan ekan. Bino achinarli holatda. Joriy yoki kapital ta'mirlash umuman bo'lmagan. Eshik, deraza, romlar eski. Mana eshikka e'tibor bering. Bu kolxozni idorasi ham bunday emas bundan 20 yil oldingi kolxoz idorasi ham bunaqa emas. 9 qavatdagi hamma auditoriyalarning eshiklari mana shunaqa ahvolda. 100 milliarddan ko'p puli bor shu yerda. Yangi bino qurishni orzu qilib turibdi bular. Ammo iqtisodchiman. Taxminiy hisob kitob qilsam, bir qavatini 120 million so'm bilan normal holatga olib kelsa bo'ladi. Mana ahvol. Talaba buni kim ushlab kiradi? 46 million kamida super kontrakt to'lagan talaba mana shu eshikdan kiradi. Devorlarni qarang nima bo'lyapti? Ular topib olgan gapi xalq ta'limidan yaqinda o'tdi. 3 yil bo'lgan xalq ta'limidan bizga o'tganga. Har yili bitta qavatdan qilsa ham bo'lardi. Hech bo'lmasa bitta qavatni qilib hurmatli vazir janoblari, mana bir qavatni biz chiroyli qilib qo'ydik, boshladigan desa bo'lardi. Mani eng ta'jublik ta'sir qilgan tomoni Farg'ona davlat universitetiga ham bordim, beqa ham bordim, ayniqsa mana bu Qo'qondagi pedagogika institutida. Hatto vazir keladi deb bir narsaga tayyorgarlik ko'rmagan. Axborot resurs markaziga kirsam bitta ham talaba yo'q. Soat 14:00 da. Hattoki bir ikki guruh talabani kiritib qo'yishga ham ularning shu irodasi yetmadi bularda. Umuman befarq. Eshitasizlar bu yoqdan. Mebel, o'quv stullar, elektron doskalar, proyektorlar haqida gap ham bo'lishi mumkin emas. Mana parta stulni ahvoli. Buni nima uchun men kirdim? Biroz oldin yoshlar ishlari agentligi direktoriga shu talaba murojaat qilgan ekan, shikoyat qilgan ekan. O'tira olmaymiz partalarga deb. Haqiqatan ham maktab o'quvchisi o'tirmaydigan, andozaga to'g'ri kelmaydigan parta stullar. Bo'lgan gapimiz biz moliyaviy mustaqillikka ega emasmiz. Qanday moliyaviy mustaqillikka ega emassiz? Asosiy smetaga necha pul qo'yib bersangiz, Moliya vazirligi, Oliy ta'lim vazirligi sizga tasdiqlab beradi. Boshimdan o'tkazganman men. Yana nima moliyaviy mustaqillik kerak? Bir yilda 1.5 milliard qo'ymaysizmi mebel nosi qanday zo'r? 500-600 ming so'm atrofida bir komplekt parta stullar. Bu super kontrakt to'lab 100 milliardlar pulim bordim degan nima ahvol bu? Davom etkizavering suratlarni. Isitish tizimi talab darajasida emas. Eng achinarlisi mana shu yerga to'xtatmoqchiman. Bitta qaytaring. Mana buni qarang, bu qarang siz mana kitoblarni tanisangiz pastdagi kitoblarni. Eng yangisi 96 yil chiqqan kitoblar turibdi. Bu adashmasam Milliy g'oya ma'naviyat asoslari va huquqiy ta'lim kafedrasi 14:00 da birorta professor o'qituvchi yo'q. Mana shkaflarda ahvoli qanday bo'lib turibdi? 11-12 yildan buyon biror narsa almashmagan. Men o'zim ochib ko'rdim bularni.
Eng muhimi kafedra shkaflarida taxlab qo'yilgan kurs ishlar, oraliq yakuniy nazorat daftarlari holatini ko'rdim. Oxirgi 3 yillik kafedrada turibdi. Qog'ozdan boshqa narsa yo'q. Eng achinarlisi birortasi tekshirilmagan. Baholar qo'yilmagan. Lekin qaydnomalar amalga oshirilgan. Demak, bilimiga emas, holatiga qarab baholagan. Korrupsiyaga ham holatlar bu yerda so'rovlardan aniqlandi. Dekan xonasida talabalar baholar daftarchasi umuman rasmiylashtirilmagan, yopilmagan. Mana kompyuterni ahvoli, klaviaturani ahvolini qarang. Kompyuterni ko'ring, al RMga kirgandagi kompyuterni ko'rasiz. XP'de ishlab yuribdi. 2002-yilda chiqqan kompyuter 2010-yildagi dastur bilan ishlayapti. O'qitish uslublari eskicha. Yangi texnologiyalar darslar tashkil etilishi haqida gap ham yo'q. Abdulvali Jamizaxovich. Qaysiz? Bilmadim, mana bu ahvolni qarang. Axborot resurs markazida mana o'quv jarayonini aytdim sizga. Siz shunchalik qog'ozga ko'milib qolgansizki, buni sizni yuzingizga qaragan odam ham biladi. Hoppa bo'lib ketgansiz. Erta borasiz Qo'qonga, ertadan boshlab yurasiz. Bo'lmaydi bu o'tirish. Bashir, to'xtab turing, mana nima uchun sizni turg'izdim? Mana bu ahvolni qarang. Keyingisini oching, oldingisini. Soliqlar va soliqqa tortish fanini. Keyingi so'rang. Qo'ying o'sha jismoniy madaniyatda tepadagi. Pastda. Ana shu. 2013-yildagi bilan darslar ham o'tilyapti. Axborot resurs markazida 100dan ortiq fandan majmualar Qo'qon 2013. Hatto ustini almashtirib qo'yishga ham himmati yetmagan. Berga hozir tushirishmoqchi. Eng achinarlisi soliq va soliqqa tortish fanidan 2013-yildagi stavka 2008-yildagi dastur asosida dars o'tilgan. Shu axborot resurs markazida turibdi. Men bugungi yig'ilishni juda bir chiroyli o'tkazmoqchi edim. Siz bilan tanishuv, g'ayrat qilinglar, yaxshi ishlaylik, biz yomon, siz yaxshi demoqchi edim. Mana bitta institutning ahvoli. O'zim kirgan institutning ahvoli. Hali men ma'naviy ijtimoiy muhit haqida oxirida gapiraman. Shuni saqlash mumkin axborot resurs markazida va bu majmualar talabalar foydalanishi uchun turibdi. İçkaridan olganim yo'q buni men. Talabalar borib shunda yo'q, foydalansa bo'ladigan joylarda turibdi. Stullarni salafanni yulmagan yaxshi bir 100ta bunaqa stul olib kelgan ekan. Bitta ham odam yo'q mana axborot resurs markazida. 14:00 da. Davom etkizing. Wi-Fi bor deydi. Mana shu meni telefonim ko'rayotganingiz. Qani Wi-Fi? Davom eting. Mana ahvol. Bir kishi ham yo'q. Qulf kafedra. O'tiring. Ana Armatma degan programmalaring bor axborot resurs markazi. Kim javob beradi unga? Alisher. Voz kechish kerak u dasturdan. Qayerga borsa ishlamayapti deydi. Apros o'tkazsalaring bo'lmaydimi? O'zgartirib yangilasalaring bo'lmaydimi? O'tiringlar. Umuman yoritish yo'q. Hamma joy mana shunaqa bo'lib yotibdi. Ayniqsa axborot resurs markazida qop qorong'i. Nomard shu yoritish uskunasini 3 metr pastga tushirgan, rivojlangan davlatlarda shunday peshonasida turibdi yoritish chiroqlari. 5 metr balandda turibdi, u ham yetarli emas yoritish. 9 qavatli binodagi o'quv auditoriyalari va axborot resurs markazi binosidagi ko'rgazmali o'quv qurollari kamida 10 yil oldin jihozlangan. 10 yildan keyin birorta ko'rgazmali qurol yo'q. Birorta stend yo'q. Prezident Shavkat Mirziyoyevni chaqirdilar, biror joyda ko'rmaysiz. Mana shunaqa ahvol hamma joy. Osib qo'yilgan plakatlar saviyasiz, yaroq solibdi. Yusuf Qodirovich, institutdagi holat bo'yicha bir hafta muddatda borib o'rganib ma'lumot kiritasiz. O'zi sizning ishingizda ham qancha kamchilik ko'ryapman. Endi bugun men o'rganmaganman, o'zimni o'rinbosarimni butun katta yig'ilishda muhokama qilishdi. O'zingizni chaqirib gapirdim-a men. Bu nima ahvol? Nimaga hech kim kirmagan bu yerda? Kadrlar boshqarmasi, Bobur Omonbek Muradovich. O'tiring.
Yig'ilish natijalari bilan Qo'qon davlat pedagogika instituti rektori Atajonov Maynurjon Yusupovichga hayfsan intizomiy jazosini berishni ko'rib chiqinglar. O'quv ishlari bo'yicha prorektor Nurbek Sadullayevichga, yoshlar ishlari bo'yicha prorektor Oybek Odilovichga hamda ilmiy ishlar va innovatsiya bo'yicha prorektor Dilnoza Shavkatovnalarga o'zlariga yuklatilgan vazifalardan kelib chiqib, faoliyatlarini qayta ko'rib chiqishlari va mavjud kamchiliklarni bartaraf etishlari uchun bir oy muddat berish kerak. Qani men obyektivga so'ragandim. A siz bir Bobroman aka sizdan chiqsangiz bo'lmaydimi joylarga? Mana ilmiy ishlar bo'yicha prorektor 20 yildan buyon shu lavozimdami? 25 yildan buyon lavozim fan nomzodi. Dotsentlik olmagan. Ayol kishi ilmiy bo'lim boshlig'i, ayol kishi prorektor. Nimaga o'zlari doktorlik qilmaganlar namuna bo'lib? Nega doktorlarni olib kelib qo'ymaysizlar shu joyga? Chastni lavichkadan farqi yo'q. Hech kim hech kimga gapirmaydi, tamom. Ko'rib chiqilsin bu masalani. Tushunadim. Bugun rektorlikka nomzod deyilsa, umuman nomzod topolmaysizlar. Nimaga munosib prorektorlar qo'yilmagan? Moliya iqtisod ishlari bo'yicha prorektor Ahmedov Muhammadali Usmonovichni egallab turgan lavozimidan ozod qilish bo'yicha masala ko'rib chiqilsin. Buyruq loyihasi tayyorlansin, ko'rilsin. Qani boshqarmani boshladi. Salohiddin aka. Salohiddin aka, men hozir e'tiroz bildirgan hamma joyni xo'jalik moliyaviy ahvolini qaytadan yaxshilab ko'rasiz. Ko'rganda ham bugun quru uncha e'tibor qilmayapti. Ayayapti, ayayapti to'g'riroq. Hisob palatasi ayab turibdi, lekin biz xohlaganimizda ish qila olmaymiz. Borib, mana shu institutning ahvolini o'rganasiz. Nima bo'layapti? Qurilish tanlovlari qanday o'tgan? Tenderlar qanday o'tgan? Hasini o't yidib, qancha muddat kerak bo'lsa aytasiz, buyruq chiqarib beramiz sizga. O'tiringlar. Mana sizlarga Qo'qonning ahvoli. Yodimga tushdi bir narsa. Vazirlik xodimlari yozib olganlar, hammalarini qatnashyapsizlar. Menga shikoyat tushyapti. Vazirlikni birorta shahar telefoniga qilsa hech kim ko'tarmaydi. Ko'tarsa ham qo'pol ters deyapti. Mana bugun men bitta fuqaroni qabul qildim. Bu bo'yicha hozir tafsilotini aytaman. Qabul tartibi qanday bo'layotganligini. Oliy ta'lim muassasalaridan ham talab qilasizlar. Hammada shahar telefoni. Menga sotkadan chiqmanglar. Men bir vaqtlar Termiz universitetida borganimda 92 para telefon bor, bittasi ham ishlamas edi. Hamma ish sotuv bilan bo'lardi. Bu davlat hukumatni bir bo'g'ini bu. Vazirlik bu. Hammamiz qo'l telefoni bilan ishlaymiz. Shahar telefonlari umuman nomi bor, o'zi yo'q, hech kim ko'tarmaydi. Bu qanaqa gap bu? 2 haftada mana bunaqa abonentski kitobcha qilasizlar. Vazirlikdan boshlaysizlar. Hamma rektorlarda shahar telefoni, yordamchi telefoni, prorektorlarda shahar telefoni. Shunaqa chiroyli pereplyot qilib chiqarasizlar. Mana kichkinagina qizil hali hukumatni kitobchasi bor-ku. Ana shunday qilib chiqarib bepul hamma rektor prorektorlarga tarqatasizlar. Umuman vertikal munosabat yo'q. Kimdi sotkasi bo'lsa bor, bo'lmasa yo'q. Bir narsa so'rash kerak bo'lsa, Qarshi davlat universitetidan xohlagan vaqt Andijon davlat universitetiga chiqadigan knishka qilib berasiz, kitobcha. O'zimdan o'tadi va real menda ham shu turadi. Men ham shu nomerga telefon qilaman. Tekshirib ko'raman kerak bo'lsa. Yoshlar, ma'naviy ma'rifiy masallar. Qani nima? Afsat, sizga topshiriq Otabek Bozorov bilan. Atayimni bolalari bilan. Menga bir haftaning ichiga shunday ilova qilib berasizlar. Qanday ilova? Men yakshanba kun uyimda bo'lsam, rasman aytaveraman to'g'risini. Yursangiz hozir O'zbekiston bo'yicha ilova bor. Shunday bo'lsangiz, siz yurgan joydagi geopozitsiyani topadi, yaqin masjidlarni ko'rsatib beradi. Toshkent shahrida joylashgan. Nechta talabalar turar joyi bor Toshkent shahrida? 85 ta talabalar turar joyini geolokatsiyaga kiritib Google ga. Mana shu bosgandan menga chizib berish kerak qayerga borishni. Sarvarxon Munavvarxonovichni olamanda yakshanba kun qaysi kun bo'lsa ham uchib borib men ko'rib yotoqxonaga kirib talabalar bilan suhbatlashib ketaveraman. Menga kerak emas orqamdan 20 kishi yurgan. Fotograf kelyapti. Ertaga hujjat bo'lishi uchun. Zam vazir o'rinbosari boradilar, tamam. Bu viloyatlar bo'yicha ham boradi. Yuramiz endi yotoqxonalarga ahvolni ko'rib. Men so'rab yurmayman hech kimdan. Geopozitsiya bilan borib, yotoqxonaga kirib, talaba bilan suhbatlashib, tayyorlagan makaronidan bir tarelka yeb, oilaviy ahvoli, qishloqdagi vaziyat hammasini o'rganib chiqib ketaveramiz. Bir haftada o'tiringlar. Otabek Bozor, janob Babashovga javob berib yubordik, to'g'rimi?
Sababini bilasizmi? Vazirlik matbuot xizmati vazirlikning yuzi. U sizdan yaxshi, mendan yaxshi fikrlash kerak. Har qanday vaziyatdan chiqib ketadigan unda reaksiya bo'lish kerak. Men shu yerda turib norozi edim. O'zi xohlagan o'zini yoritadi, qolganini yoritmaydi. Bir tinga qilmadan kanalim 105 ming odam. 1 million odam azob bo'lish kerak. Men sizga aytdim, grafik qilasiz. Bir hafta har bir o'zga berasiz. Endi Farg'ona davlat universiteti bu hafta boshlaydi. 10 ming ta'zo qo'shib beradi. Talaba, ota-ona, akademitsiya, texnikum va hokazo. Hafta yakunida itoq qilasiz. Qanday bo'ldi? Nechta bo'ldi? Keyingi hafta keyingi o'zga. Har hafta 5 ming, 10 ming qo'shib ketsak shu. Hozir bitta aytasiz. Bajargan bajaradi, uni uchotini yurtasiz, hisobini yurtasiz. I saviyasini oshirasiz hozir. Umuman uni kerak emas. O'sha ijtimoiy tarmoqlarga chiqib ketgan narsani keyin biz beramiz. Vazirlikda o'zini 5tadan 6ta kanali bor ekan. Bitta qilasiz hammasini. Bitta. Rektor ham shuni kuzatadi, talaba ham shuni kuzatadi, ota-onasi ham shuni kuzatadi. Keyingi masala, hurmatli rektorlar. Davlat rahbarining Farg'ona viloyatidagi tashriflaridagi holatni hammangiz eshitdingiz. Birinchi kun tashrif grafiki bo'yicha bo'lgan bo'lsa, ikkinchi kuni sessiyadan keyin tashrif obyekti qolib ketib, o'zlari mahallalarga kirdilar. Shundan keyin Farg'ona shaharining 4 sektor rahbari ishdan olindi. Uni hammasi ommaviy axborot vositalarida ko'rsatilmadi. Juda ayanchli ahvol, juda ham noxush holatlarga duch kelganlar. Shuning uchun ana Qo'qonga o'xshagan holat bo'lib qolsa va davlat rahbari kirib qolsalar, ahvolni o'zingiz tasavvur qilavering men boshchiligimda. Tizimni rahbarlikda men sizni ogohlantiryapman. Ertalab 7:30 dan boshlab obxod qilib, prorektor o'zingiz yurmasangiz bo'lmaydi. Hatto prorektor ham xas qo'shlaydi. Bugun men nima yig'ilishga prorektorlar, dekanlar, bo'lim boshliqlarini chaqirib, hamma o'zinikini olsin, vazirning pozitsiyasini bilib olsin endi. Qanday ishlaymiz endi? Prezident o'zgarish xohlayaptilar. O'zgarish xohlash degani demak qanoatlanmaslik degani. Bizni tizimdan qoniqmayaptilar ishimizda. Demak o'zgarishga majburmiz. Keyingi masala yana yozib olasiz. Men shu xayolimga kelgan narsani yozib ketaverganman. Rektor va prorektorlar xorij safarlari bizga xat kelar ekan. Xuddi ma'lum qilib qo'yganda men balon davlatga ketyapman. Men roziman. Xorijga ketishingizni ta'kid qilish niyatimiz yo'q. Lekin qaysi rektor bemalol bizga bir ma'lumot beribgina ketish mumkin, ishini do'ndirib qo'ygan rektor. Prorektorlarga ishongan rektor. Onlayn tarzda chet elga borgandan keyin ham kuzatolgan rektor. Telegramdan boshqargan rektor. Ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib, reaksiya bildirgan rektorga masala bo'lishi mumkin emas. 3ta prorektori vakansiya bo'lgan rektor qanday qilib chet elga ketadi? Qanday qilib 15 ming talabani taqdirini kimga topshirib ketadi? Beg'ini hammasini joy-joyiga qo'yib, avtomatik tarzda boshqara oladigan rahbarlarimiz hech masala yo'q. Bir oy oldin xat yozish kerak. 2 hafta oldin xat yozish kerak, biz bilaylik. Balkim bir bizni topshiriqlarimiz bordir. Shu davlatga borganda mana bu ishni qilib keling dermiz. Keyin hisobot berish tizimi. Bugun xalqaro bo'limga chet elga borib kelganlardan nima hisobot bor? Nima prezentatsiya borsin javob. Borib kelgandan keyin uni butun oliy ta'lim tizimi bo'yicha yoyadigan nima ko'rib keldingiz? Yaxshi bir doska ko'rib keldingizmi? O'qitishni bir uslubini o'rganib keldingizmi? 12-12tadan iborat prezentatsiya tayyorlab bering chet el bo'yicha suratlar bilan. Biz uni kanalga qo'yib, ommalashtiraylik. Shuning uchun chet elga ketib ketishib, o'ylamang, tsenzura bo'layapti, yana avvalgi vaqtga qaytamiz deb. Ma'lumot berib qo'yishni shartlari bor. Mana shu shartda bo'lishi kerak. Keyin rektorlar kanali xususida. Bizda rektorlar kanali bor. Sizdan iltimos, bu yozishmalar kanali emas. Sizdan iltimos. Agar yaxshi bir televideniyada chiqish bo'lgan bo'lsa, endi matbuot xizmatimiz uni katta kanalga qo'yadi. 500 ming odam ko'radigan qilamiz. U kanalga faqat vazirdan topshirib olasizlar. Kerak bo'lsa ovozni topshiriq ham beramiz. U bir nufuzli, yopiq, birinchi bo'lib ko'radigan kanal bo'lishi kerak. Men sizdek, siz bilan hamkasb bo'lganimda uni uvidimleniyasini alohida muzchiga qilib qo'ygan edim, darrov ochish uchun. Uni tezroq ochishdan siz manfaatdor bo'lishingiz kerak.
Şunun için tushunarli boshqa degan sözler kerak emas. Kerak bo'lsa yoparmiz uni. Faqat topshiriqni olasiz, ijrosini ta'minlaysiz. İcrası tahminladım, tahminlanmadım mı? Bu soğukkanlık bilen karar gönderip düşünüyorum. Gerek olsa o kanalda uyuyup görüyorum. Bu, halıma kararlı kemalde, prorektörler bile dekanlar diye bulaş gerekti. Ne mi yaptı? Obroyumuz şikoladı mı şu buna? Ama özü eşitsin. Vazirden olsun topşırıldı, gerek olsa. Her bir kişiden paska topşırık tutsa, 15% yok atış böyle yaptı. Etibarsızlık böyle yaptı. 7 Facebook'taki azolarını kupaytırış, çoralarını kuruş gerek. Rektorlar, ijtimoiy tarmoqlar bosib ketyapti ma'lumotni. Bizdan oldin chiqarib yuboryapti ma'lumotni. Sal tezkorlikni oshirish kerak, befarqlik bo'lmaydi. Bugun zamonni talabi. Kimdir o'ylayotgandir, bizning asosiy ishimiz ta'lim-ku. Ko'rdim qanday ta'lim bo'lganini Qo'qon misolida. Kimdadir yaxshi bo'lsa, meni gaplarimni o'zlaringa olmanglar. Lekin aksariyat men aytganday holatligiga aminman. Keyingi masala, hurmatli rektorlar, hurmatli ziyolilar, bu yıl siyasi yıl, oktyabr ayında saylovlar bo'lishi qonunchilik bilan belgilanmoqda. Bunga nima tayyorgarlik ko'ryapmiz biz? Talabalaringizning o'zini kayfiyati qanaqa? Men Qo'qonda bitta auditoriyaga kirib, hammani chiqarib yuborib, talabalar bilan gaplashdim. Magistr ekan. Gapira olmayman, Zoom yig'ilishda bo'lsa ham gapira olmayman hozir ahvolda. 40% o'qituvchi meni fikrim bilan teng chiqdi. Auditoriyaga kirishga haqqi yo'q. Dars o'tmayapti. Telefon o'ynayapti, o'zining avtobiografiyasini aytib beryapti va hokazo. Men bilaman, ko'pkini oliy muassasalarga kameralar qo'yib tahlil ham qilyapti. Buxoroda ko'rib keldim. Texnologiyada ham Buxoro davlat universitetida ham nazorat qilyapti. Ovoz yozadiganlar ishlagan, ishlayapti. Lekin mana bu vodiyda Qo'qon pedagogika institutiga borganda endi unaqa ahvol tasavvur qilib bo'lmaydi. Nima qilamiz bunga biz? Aholining rozi kayfiyati bo'lishi uchun, tahlillar qilish uchun, bu siyosiy jarayonlarga nima ijobiy ta'sir, nima hissa qo'shamiz biz? Olimlar qo'limizda-ku. Ularni bir yig'ib rektorlar gaplashib, jonli tadbirlarni ko'paytirib, urra-urra tadbir bilan bo'lmaydi bu masala. Destruktiv kuchlar bitta bekatga ham ishini qilib ketaveradi. Sartaroshxonaga ham ishini qilib ketib, ig'vo gaplarni tarqatib ketaveradi. A biz pozitiv fikrlarni qilish uchun nima ish qilib qilmoqchimiz biz? Bu bo'yicha ham o'ylab ko'rish kerak. Keyingisi, vazirga takliflar bo'lsa ishga tushdi. Unga kelganlar bo'yicha men alohida yig'ilish qilaman hali. Kurakka turmaydi. Va ayni haqiqat 90%. Begim Qulov, biz bergan viloyatlarga borib planshetlar, prezidentimizga qilinadigan prezentatsion materiallar o'tmayapti. Bilasizmi nimaga? Skoro pomishda pajar materialda tayyorlayapmiz. Mana endigi tashrif qaysi viloyatga rejalashtirilayotgan bo'lsa, o'sha viloyat misolida ikkita planshet qilinadi, yo'da nima ishlar qilamiz? U rektorlar aytgan narsani ko'ryapman. Urra-urradan bir narsa chiqarib beryapti, qila olmaydi uni ertaga. Tushunarli. Uni obrabotkadan o'tkazib, tizim bo'yicha 3-4 ta taklifdan bir ikkita planshet qilasiz. Oliy ta'lim tizimi, masalan, oddiy magistraturaga qabulni nima qilamiz? Tiklashni nima qilamiz? Periodni nima qilamiz? Eng ayanchli ishlar shoda bo'lib yotibdi. Men uni taqdim etaman, faqat asosi bo'lishi kerak. Mana bu sohada muammo bor dedim masalan. Nima qilish kerak desalar, tagi 5-6 ta variant bo'lishi kerak uni. Olimlardan oling. Hozir har bir vuz bo'yicha o'zimda ekspertlarim bor. Domlalar bor, talabalar bor. Haqiqiy holatni tashab beryapti hozir. Shuning uchun birov-birovni hozir aldash kerak emas. O'tiring. Keyingi masala, yozib qo'ygan ekanman. Administratsiyada menga bir xat keldi. Alisher Navoiy nomidagi Til va adabiyot universitetidan chiqqan xatda 59 ta xato bor. Vazir janoblari, mana bitta eng bu narsaga mas'ul bo'lgan oliy ta'lim muassasangizning ahvoli buni bir ko'rib, ko'proq o'qig'ey, lekin jami 59 ta xato. Chiqarayotgan xatlarni bir o'qib, ko'rib imzo qo'yish kerak, imzo qo'yayotgan vaqtda. Men tushunaman, rahbarlarda vaqt yo'q. Juda ish hajmi katta. Xorijga borish kerak, respublika tadbirlariga qatnashish kerak. Lekin nahotki, biz shunaqa universitet buni bir imlosini to'g'rilab ke, deyish xato bo'lsa, men asossiz gapirmayapman hozir. Mana bu masalalarga juda e'tibor berish kerak. Keyingi masala. Ta'lim jarayoniga axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy qilish masalasi.
Hems axborot tizimiga ma'lumotlarni kiritish ayanchli ahvolda. Navoiy, Chirchiq davlat pedagogika instituti, Farg'ona davlat universiteti, O'zbekiston davlat jahon tillari universiteti, Andijon tibbiyot instituti, Buxoro muhandislik texnologiyalari talabalar to'g'risida ma'lumotlar tizimga kiritilmagan. Axborot tizimida talabalarni kurs va guruhlarga biriktirishlari ham oxiriga yetkazilmagan. O'zbekiston Milliy universiteti, Termiz Davlat Universiteti, Navoiy Davlat Pedagogika Instituti, Toshkent Tibbiyot Akademiyasi, Namangan Davlat Universiteti, Guliston Davlat Universiteti, Toshkent Davlat Stomatologiya Instituti joriy yildan boshlab kredit modul tizimiga o'tkazilgan oliy ta'lim muassasalarida o'quv jarayonida axborot tizimidan foydalanish to'liq yo'lga qo'yilmagan. Hozir qaysidir rahbarlarimiz o'ylashyapti. Bu qonunchiligi oxirigacha yetmagan. Vazirlik bu narsani yetkizmagan, buni yetkizmagan. Siz hozir o'zingizga taalluqli qismini qilib, kredit modul bo'yicha biz alohida yig'ilish o'tkazamiz. Unda savol-javob tarzida bo'ladi. Rektorlar hamma muammolarni bizga bildiradi, mas'ullar javob beradi. Lekin hozir o'zingizga taalluqli qismini to'g'rilab qo'yishingiz uchun hozir imkoniyat bo'lyapti. Mana hozir nomlari zikr etilgan oliy ta'lim muassasalari bu sohani qayta ko'rib chiqish kerak bo'ladi. ATM xodimlarining oylik maoshiga 100% miqdorda ustamalar berishni ta'minlash lozim. Qavs ichiga qo'qon deb qo'yibman yana. Men butun mas'ullar bilan yig'ilishda gaplashdim. Bosh hisobchi 40% ustama olyapti. 40%. Men so'rayapman. Nega shuni 100% qilib bermadingiz? Qancha oylik? 1 million 600. 200 milliard bir yillik moliyaviy mablag'ni aylanishini butun mas'uliyatini bo'yniga olgan kechalari uyqusi uchadigan odamni ish haqqi ba'zi ishlamaydigan kafedra mudiridan 5 barobar kam. Nega 100% bermadingiz desa, yana bir joydan yarim stavka buxgalterlikda berganmiz. Bo'yniga yana nagruzka berib qo'yibdi. 10 minggacha bo'lgan talabani xizmat ko'rsatadigan bosh hisobchi 15 mingga xizmat ko'rsatyapti. Yana unga yarim stavka bir joydan berilgan bo'ladi. Nima cho'ntagidan beryapti bu prorektor? Men bilmayman. Bir hujjat qilinuvdi, dekan oyligiga tenglashtirilsin degan. U ham qolib ketgan. Umuman 40 ga yaqin hujjatlar shu ro'yxatini qilinglar, biz qaytadan so'raymiz. O'tmay qolib ketgan. Ish yurishmay yotib shuni so'rang. Hozir ayni vaqti. Wi-Fi qilishda muammo bo'ldimi? 15 yil oldin qilishimiz kerak bo'lgan ish. Qator oliy ta'lim muassasalarida mana men borganda ham Wi-Fi yo'q. Ishlamaydi bo'lgan. Biz IT park haqida gapiryapmiz, inkubatsion markazlar haqida gapiryapmiz. 2013-yilda soliq bo'yicha majmuasi, 100 ta fandan majmuasi axborot resurs markazida turibdi. Yoshlar bilan ishlash masalalari bo'yicha. Yotoqxonalar muammosi hammangizga ma'lum. Bu bo'yicha qator ishlar qilinyapti. Hozir 150 mingdan ortiq talabaning yotoqxonaga ehtiyoji bor. Davlatimiz rahbari o'z shaxsiy tashabbuslari bilan buni yechimi kutilyapti. Buni hozir men azbuchit qila olmayman. Hujjatlar bo'lgandan keyin eshitasiz, kamida har bir oliy ta'lim muassasasida ikkitadan har yili yotoqxona qurilishiga erishamiz, xudo xolasa. Juda vaziyatimiz bu borada yaxshi emas. Eng achinarlisi, vazirlik, moliya vazirligi guruh murabbiylariga 25% gacha ustama berishga qonunchilik asosi qilib berilgan bo'lsa-da, loqal 1 yanvardan e'tiboran Namangan Davlat Universiteti, Namangan Muhandislik Qurilish Instituti, Toshkent To'qimachilik, Toshkent Davlat Texnika, Qoraqalpog'iston Davlat Universiteti, Farg'ona Politexnika Instituti, Qarshi Muhandis Iqtisodiyot Instituti va qator oliy ta'lim muassasalari tomonidan murabbiylarga pul berish o'ylab ham ko'rilmagan. Men hayron qolaman. Pulni bersangiz ishni talab qilish osonroq bo'lmaydimi? Yo'q bo'lsa ham boshqa gap. Yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishga men to'xtalmoqchi ham emasman. Aksariyat oliy ta'lim muassasalarida bu qoniqarsiz ahvolda. Auditoriyani obod qilmagan universitet bo'sh vaqtini qiladi. Ko'rib keldim men 4-5tasini. Ilm fanni rivojlantirish, malaka oshirish masalalari. Ilmiy salohiyat respublika oliy ta'lim muassasalari bo'yicha 38% deb beryapmiz. O'zim ham ishonmayman bu raqamga. Ayrim oliy ta'lim muassasalarida 25% dan kam. Agar hozir
Talabalar sonidan kelib chiqib, o'qituvchilar kontingentidan kelib chiqsa, bu juda past ko'rsatkich bo'ladi. Umuman ilmiy ishga yo'l ochish bo'yicha nima ishlar qilinyapti? Nega kelib oliy ta'lim muassasalar kelib irrigatsiyondan kelib tajriba olmaydi? Men tajriba olganman pastda ishlagan vaqtimda. Skopsda maqolasi chiqmagan, uni nimasini hidini bilmagan magistrda ham ishga olish olmaslik masalasi ko'rib chiqiladi yo'q. Qanday naukada muvaffaqiyatga erishilyapti? Yoki boshqa qator o'zlarda. Qaysi o'z kelib yuridik universitetdan kelib tajriba o'rganib ketdi? Bugun nimaga men xorijiy oliy ta'lim muassasalarini filiallarini rahbarlari jamoasini taklif qilmadik hozir? Uyalaman ularni oldiga bu muammolarni aytishga. 3-4tasiga borib ko'rdim. Chippagina shunaqa chiroyli qilib qo'yibdi, hammasi joyida. Xo'p, talabasi kamdir. Moddiy texnika bazasi yaxshidir, lekin ish aynan tashkil qilingan. Ular bilan biz alohida gaplashamiz. 6 oylardan keyin ular bilan qo'shilib yig'ilish qilsak kerak biz. Oliy ta'lim muassasalarida 40 yoshgacha ilmiy darajalarning ulushi o'rtacha 17% tashkil etmoqda. Nimaga? 3-4 yildan buyon qancha yo'l ochilyapti bizga? Yo kattalar yo'l bermayaptimi? Namangan davlat universitetida 4.5%. O'zbekiston davlat konservatoriyasida 4-8, Guliston davlat universitetida 5-4, O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutida 7-8, Andijon davlat tibbiyot institutida 7-10-8, 40 yoshgacha. Nimalarga ruxsat beriladi? Rektorlariga faqat. Madaniyat va san'at tizimidagi oliy ta'lim muassasalarida soat 5:00 tadbiri bor, faqat rektorlariga ruxsat beriladi. Bu nima ahvol bu? 40 yoshgacha nauka qilmasa qachon qiladi? Nega bularga sharoit yaratib berilmagan? Nega bular bilan individual gaplashmagan? Qaysi oliy ta'lim muassasasiga borsam so'rayapman. Sizlar 700 ta o'qituvchingiz bor ekan. 699-chi o'rnini biladimi reytingda? Reyting qilib kanalga tashladingizmi? Endi qilyamiz deydi ko'pi. 3 yil oldin nega qilmadik buni? 2 yil oldin nega qilmadik? Bugun natijasini berar edi. Ba'zi fan doktorlari oxirida turibdi. Oxirgi 15 yilda bitta maqola yozmagan fan doktorlari bor. Kimun hisob kitobini qilyapti? Xo'jalik shartnomalari respublikada ko'rsatkichidan kelib chiqsak, Qo'qon davlat pedagogika instituti 0.6% tashkil qiladi. Qarshi davlat universiteti 0.15%, umumiy ulushda. Guliston davlat universiteti 0.20%. Shu Guliston ko'p tilga olindi. Yana bir masalani men bugun bir oydinlik kiritib olay. Bugun 100 mingdan ortiq ijtimoiy tarmoqda a'zosi bo'lgan kanalda chiqyapti. Tarix takrorlanmoqda. Olaveringlar, yeyaveringlar. Bu endi qanchalik haqiqatga to'g'ri, buni tekshiramiz. Gulduda ham barcha iqtidorli talabalar taqdirlandi. Nomdor stipendiyalar bo'yicha Maqsudbek Sirojiddinov, Guliston davlat universiteti yoshlar ittifoqi yetakchisi va ishlab chiqarish fakulteti dekani Zikriyev Zokir akaning tutingan ukasi yoki ikkisini kindagi bitta deb yozibdi. Endi sal norasmiy yozibdi-yu, lekin yoshlar ittifoqining yetakchisi nomdor stipendiya bo'lyapti. Balkim zo'rdir, uni tekshiramiz. Keyingisi Rahmonqulova Yodgora, Guliston davlat universiteti filologiya fakulteti dekani Muzaffar akaning qizi. Balkim yolg'ondir. Yozilganini o'qib beryapman. Qalmatov Islomjon, Guliston davlat universiteti jismoniy madaniyat fakultetida ancha salohiyatli va o'rni bo'lgan Qalmatov G'ulom akaning o'g'li. Gulduda ilmiy bo'limda tog'asi ishlaydigan iqtidorli talaba. Turdiqulova Gulmira, Guliston davlat universiteti bosh hisobchisi Obidqul akaning qizi. Mana shunday holatlar ijtimoiy tarmoqqa chiqqan. Biz buni tekshiramiz, lekin men buni bugun o'qib bermasdim. 4 kun oldin men ijro apparatini rahbari, vazirlik ijro apparatini rahbarini ko'plar rahbariyati bilmasa ham kerak, yordamchi deb bilsa kerak. Shohruh qatnashyaptimi? Shohruh, men sizga 4 kun oldin nima deb topshiriq berdim? Topshirib berdingiz. Har bitta stipendiyant g'oliblari oliy ta'lim muassasalari kadrlar bo'limi tomonidan obyektivkasini tasdiqlagan holda bizga yuboriladi. Yana ko'rib chiqiladi. Haqiqatan men 4 kun oldin telefon qildim xonada. Nomdor stipendiyantlarni obyektivka ma'lumotnomasini kadri tasdiqlab bergan holda taxlab qo'ying, men borib uni qarindoshlik darajasini tekshiraman dedim. Qandaydir xudo ko'nglimga soldi. Bugun Ibn Sino davlat stipendiyasi nomdor Toshkent pediatriya tibbiyot institutidan adolatsizliklar bo'yicha murojaat bo'ldi. Kimligini
Aytishga hojat yo'q hozir. Bolani ko'rsangiz, bunder kim bor? Ustozi bilan kelgan. Hammasini bayon etdi. Men bugun topshiriq beraman, uzoqmayapti. Nomdor stipendiyantlar bo'yicha bosh prokuraturaga xat qilasiz. Tekshirib yashirmang. Men Termiz davlat universitetiga ishga boshlaganda eshitdimki, kassada kam omad. Bir ogohlantirdim, ikki ogohlantirdim bo'lmadi. O'zim prokuraturaga yozib berdim uni. 60 million kam omad aniqladi. Shu bilan iqtisodiy narsa yo'qolishi bo'ldi. To'lattirdi. Jarima soldi, boshqa qildi. Tushundingizmi? Nomdor stipendiyantlarni bizning qarorlarni tekshirib berish bo'yicha bosh prokuraturaga xat qilasiz. Men tayinlangandan keyin ham agar shunaqa tanish bilishchilik bo'lsa, javob beradi. Vuz bo'lsa, vuz javob beradi. Vazirlik bo'lsa, vazirlik javob beradi. Bugun xat ketish kerak bosh prokuraturaga. Joylardagi viloyat prokuraturalari orqali joylardagi vuzda o'sha tanlovning holati bizda biz ishchi guruh qiladilarmi, boshqa qiladilarmi, kim nima desa desin. O'zini tizimini prokuratura berdi deydiganlar ham chiqib qoladi hali. Men kelgandan keyin orqadan pichoq urgan odamni ham bilishim kerak. Tushundingizmi? Tushundim. O'tiring. ...2020 yilda oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilar tomonidan Scopus ma'lumotlar bazasidagi jurnallarda jami 2563 ta maqolalar chop etilgan. Bu ko'rsatkich professor o'qituvchilar soniga nisbatan 0.1%ni tashkil etmoqda. Xalqaro ilmiy texnik ma'lumotlar bazasida chop etilgan maqolalar ko'rsatkichlari past bo'lgan oliy ta'lim muassasalari yangi tashkil etilgan va filiallarni hisobga olmaganda Andijon davlat universiteti 0.100%, Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat instituti 0.103%, Andijon mashinasozlik instituti 0.104%, Nukus davlat pedagogik instituti 0.104%, Namangan davlat universiteti 0.105%, undan emas, 100%dan tashkil etadi. Malaka oshirish bo'yicha to'xtalmoqchi ham emasman. O'zim ishlagan vaqtimda umuman oliy ta'limdagi malaka oshirishdan 100% men qarshi bo'lganman, umuman qoniqmaganman. Bu tizimni qayta ko'rib chiqamiz. Bunda universitet men tanqid qilmoqchi emasman. Avval biz vazirlik o'zimiz to'g'rilab olishimiz kerak. Moliyaviy iqtisodiy masalalar. Respublikamizda 90 ta davlat oliy ta'lim muassasalarida 20-21 o'quv yilida to'lov shartnoma asosida tahsil olayotgan talab olayotgan 537,750 nafar talabadan 5.5 trillion so'm mablag' tushishi rejalashtirilgan. Mana bu yangi mana shu hozirgi o'quv yilida 5.5 trillion tushishi rejalashtirilgan. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, hozirgacha uni asosiy qismi undirilmagan. Umuman to'lamagan talabalar soni 100,000 nafarni tashkil qilyapti. 100,000 nafar talaba bir so'm ham to'lamagan. Kim buni tahlil qilyapti? Kim nazorat qilyapti buni? Kechirasizlar-u, universitetni ravnaqini o'ylasak, shu boladan otang yaxshi, onang yaxshi deb uni murabbiyga tashab qo'ymasdan, yaxshi gapirib pulini olib, depozitga qo'yib qo'ysangiz, kamida 10 milliard universitetga daromad olib kelasiz. Shuni 1 milliardiga agar mebel olsangiz, mebel muammosi hal bo'ladi. Biroz ichingiz kuysin ishlab turgan joyingizga. Eng yomoni 8-fevral holatiga 31 ta oliy ta'lim muassasalari to'lovlarning borishi bo'yicha tezkor hisobotlarni o'z muddatida taqdim etmagan. Men bitta narsaga tushunmayapman. Oliy ta'lim tizimidagi oliy ta'lim muassasalari, boshqa vazirlik tarmoqlaridagi oliy ta'lim muassasalari o'rtasida qandaydir farq bor ekan bu yerda. Kelinglar, bugundan boshlab kelishib olaylik. Biz sizga ortiqcha talab qo'ymaymiz. Biz sizni kunda chaqirayotgan joyimiz yo'q, lekin tartib hammaga bir bo'ladi. Agar buni qayta me'yoriy hujjatini qilish kerak bo'lsa qilamiz. Mensimaslik, tan olmaslik, bosh-boshdoqlik ketmaydi. Biz qog'ozni kamaytiramiz, shu sizni tarmoq vazirligingizdan kam bo'lmagan munosabatni o'rnatamiz, lekin bunaqa ayirmachilik kerak emas. Bizda hammamizni maqsadimiz bitta. Xalqni farzandini o'qitib berish, davlat va jamiyatni kelajagini qilish, prezident ishonchini oqlash. O'tuzishda oliy ta'lim muassasalarida bosh auditorlar tomonidan 2020 yilda aniqlanib, bartaraf etilgan moliyaviy xato kamchiliklar summasi 2 milliard so'mni tashkil qilyapti. Lekin Qoraqalpog'iston davlat universiteti,
Toshkent Davlat Pedagogika Universiteti va Toshkent Pedagogika Universiteti Termiz filialining bosh auditorlari tomonidan taqdim etilgan hisobotlarda moliyaviy xato kamchiliklar aniqlanmaganligi rasmiylashtirilgan. Bundan kelib chiqadiki, mazkur oliy ta'lim muassasalarining bosh auditorlari umuman ishlamagan yoki yetarli darajada malakaga ega emas, yoki ularda hammasi hali yuvilir darajada zo'r ishlar. Qani Salohiddin aka? Men hozir nomlarni tilga olganga ishchi guruh qilasizda, ularni vaqti bo'lmasa siz tekshirasiz. To'g'rimi? Tanqidiy tekshirasiz. Qanday professional darajangiz bor sizda? Toshkentda, o'zlaridan emas, Toshkentda. Toshkent uchun viloyatlardan zo'r hisobchi, zo'r buxgalter, zo'r auditorlarni olasizda, konkret boshini oxirigacha ko'rib berasiz. Qani shunchalik zo'rmi? Zo'r bo'lsa, ularni faoliyatini biz ommalashtiramiz hamma joyga. Mana bunday ishlash kerak deb. Tushunarlimi? Jiddiy topshiriq bu, buyrug'ini qilib beramiz. O'tiring. Qator Farg'ona Politexnika instituti, Namangan muhandis qurilish, Toshkent arxitektura qurilish institutlarida Jahon banki mablag'lari hisobidan 2020-yilda noyabr oyida yetkazib berilgan o'quv laboratoriya to'plamlari hanuzgacha joylashtiriladigan xonalar tayyor bo'lmaganligi sababli foydalanilmasdan turib, shu ham ish bo'ldimi? Shuncha mablag'ingiz bor, shuncha imkoniyat bor. Eng achinarli holat, boyagi fikrimning davomi, hukumatning qarori bilan, tegishli nizom bilan belgilangan 5% miqdordagi ajratma moliya yilining 1-aprelidan kechikmay o'tishi kerak bo'lganligiga qaramasdan 2020-yilda bir qator oliy ta'lim muassasalari tomonidan aksariyat hollarda vazirlik tasarrufida bo'lmagan oliy ta'lim muassasalari tomonidan mazkur ajratmalar o'tkazib berilmagan. Bu mensimaslikmi bu? Bu tan olmaslikmi bu? Men hukumatga bo'lmasa masala qo'yaman, buni bir ko'rib chiqish. Balkim ozod qilish kerakdir. Bu nima bu? Ayirmachilik bu. Abu Jamvarmadan hukumat qancha topshiriqni bajarlayapti? Vazirlikda ahvolni sizga aytib o'tiribman. Endi odam o'zini joyidan dod demaydi mana. 2 hafta bo'ldi kelganimizga, bitta gelibir uchib qo'ya olmaydi. Vazirlik. Hukumat tasarrufidagi jamg'arma desa ham bo'ladi buni. Bu nima? Bosh-boshdoqlik, nima e'tiborsizlik buni? Bugun bosh hisobchilarni chaqirib, iqtisod prorektorlarini chaqirib, buni qayta ko'rib, hisobot bir hafta muddatda hisobot kiritasizlar. Kimdan nima holat bo'ldi? Chiqamiz kerakli joyga. Xalqaro aloqalar ayanchli ahvolda. Men hozir qaysi oliy ta'lim muassasalarida qancha chet elliklar o'qiyapti deb sizni vaqtingizni olmoqchi emasman, lekin boshqa narsaga e'tibor qaratmoqchiman. Xalqaro munosabatlarni qayta ko'rib chiqadi vazirlik. Oliy ta'lim muassasalari kim turib turadi? Oxirgi 3 yilda kadrlar qo'nimsizligini Qodirov hisob-kitob qilasiz. Xalqaro bo'limga kim kelib ketdi? Nima har bir g'uz bo'yicha spravka qilasiz. Abu hukumat topshiriqku. Eksport ko'rsatkichi ham shu bilan bog'liq, xizmat ko'rsatish bilan qanday bo'layapti? Mana mendagi universitetlarda bitta ikkita xorijiy talaba o'qiyapti. Nega? Nima qilsa ko'payadi. Keyin tendensiyani keltirib chiqaramiz. O'rganing bu bo'limlarni. Eng ayanchli ahvol murojaatlar bilan ishlash. 2020-yil davomida oliy ta'lim muassasalari Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahri kasbiy ta'limni rivojlantirish va muvofiqlashtirish hududiy boshqarmalariga jismoniy va yuridik shaxslardan 23271 ta murojaat kelib tushgan. Mana bizni yaxshi ishlamaganimiz oqibatida 23 mingdan ortiq murojaat tushyapti. Yo yaxshi ishlamaganmiz, yoki ma'lumotni yetarlicha vaqtida bermaganmiz. Fuqarolar 19-yilga nisbatan 5.5%, ya'ni 1261 taga ko'paygan. Mazkur murojaatlarning qanoatlantirish darajasi 46.5, yarimi ham qanoatlantirilmagan. Birgina prezident virtual va xalq qabulxonalaridan ta'lim muassasalariga kelib tushgan murojaatlarning qanoatlantirish darajasini tahlil qiladigan bo'lsak, ba'zi oliy ta'lim muassasalarida bu ko'rsatkich juda ham past. Mana hozir 5 tasini o'qiyman men oxiridan. Bu ma'lumot vazirlik tayyorlamagan. Prezident administratsiyasi 10 kun mobaynida tekshirib, dalolatnoma taqdim qilib, bizni uyaltirib ketgan dalolatnomadan olindi. Samarqand iqtisodiyot va servis institutida 5.7%
Prezident kabulxonasiga, virtual kabulxonaga yozilgan xatlar, murojaatlar qanoatlantirilgan. Bunu agar bir rahbariyatga kirsa bu ma'lumot, bu prokuraturaga taqdim etildi bu ma'lumot. Prezidentga qilingan murojaatning ijrosida shunchalik e'tiborsizlik. Qo'qon davlat pedagogika institutiga ko'rib chiqinglar ish Qo'qonda. Qo'qon bilasizlarmi qanday joy? Xonlik bo'lgan vaqtida qanday zo'r kadrlar ishlayapti yoqda? Kimlar ulug'larni qon oqayapti? Talabalarni bir ahvolini borib o'rganinglar. Yerdagi bir ijtimoiy biqiq muhitni o'rganinglar. Nimaligini bilasizlar? Bu o'zi nizomiydan boshlangan bu narsa. O'qib beraman hozir uni. Ketmagan shu. Boshqa sohalarga ham o'tib ketyapti hozir. Toshkent axborot texnologiyalar universitetida 13.3%, Farg'ona davlat universitetida 14.3%, Navoiy davlat pedagogika institutida 15.3%ni tashkil qiladi. Mana ahvol. Prezidentga fuqaro murojaat qilyapti. Shuni yo chaqirib, yo bir hal qilish darajasi 5%. Bu nima sharmandalik bu? 8%. Bu nima sharmandalik bu? Mana olimlarni siyosatga, bugun xalqni rozi qilish kayfiyatiga munosabati. Davlatimiz rahbari tomonidan birinchi rahbarlarning jismoniy shaxslar va yuridik shaxslarning vakillarini shaxsiy qabul qilish masalasi eng dolzarb vazifa sifatida ta'kidlanishiga qaramasdan 2020-yil davomida 38 ta oliy ta'lim muassasalarining rektorlari tomonidan shaxsiy qabullar umuman tashkil qilinmagan. Hammalariga mening xat tayyorladim. Minnatdorchilik xati. Rahmat sizga. Prezident siyosatiga munosabatingiz juda yuqori darajada ekan deb xat tayyorlang, registratsiya qilib jo'natasiz. Hammani delasiga qo'yasiz. Nima degan gap? Natijada fuqarolardan oliy ta'lim muassasalari rektorlari faoliyatida norozilik ruhida yozilgan murojaatlarning soni ortmoqda. Xususan 2020-yil davomida oliy ta'lim muassasalari rektori, prorektori va xodimlari faoliyatidan norozilik masalasida vazirlikka 156 marotaba shikoyat arizalari tushgan. Eng achinarlisi, mazkur shikoyatlarning 54-tasi aynan rektor faoliyatidan norozi bo'lib yozilgan shikoyatlardan, jumladan 23 marotaba Toshkent davlat pedagogika universiteti rektori ustidan. Bir o'ylab ko'ringlar, balkim katta islohot bo'layotgandir, fitna bo'layotgandir o'kishiga, lekin 23 marta rektor ustidan shikoyat xati yozilgan. 4 marotaba Guliston davlat universiteti, 4 marotaba, 3 marotaba Buxoro davlat universiteti, 3 marotaba Qarshi davlat universiteti rektori faoliyatidan norozilik shikoyatlari kelib chiqqan. Men bugun rektorlarni muhokama qilmoqchi emasman. Lekin nimaga shikoyat yozilyapti? Chaqirib, muhitni yaxshilab, jamoa bilan gaplashib, eng yomoni bu o'zining jamoasi yozyapti buni. Shikoyatchilik geografiyasi o'zgarayapti, nimaga? Kim uni tagiga yetayapti? Oliy ta'lim muassasalari va hududiy boshqarmalarda 2020-yil davomida murojaatlar bilan ishlashda qonun buzilishi holatlariga yo'l qo'ygan jami 29 nafar mas'ul xodimlarga nisbatan intizomiy choralar ko'rilgan. Bu o'z navbatida ta'lim muassasalarida murojaatlarni ko'rib chiqish jarayoniga o'ta sovuqqonlik bilan yondashilayotganidan dalolat beradi. Umuman, hurmatli rektorlar, haftada loqal 2 soat fuqaroni qabul qilsak, men aminman 70-80% bizni rektorlarimiz qabul qiladilar. Bugungi tanqid hammaga taalluqli emas. Nomlari zikr qilinyapti. Ibrat oladigan rektorlarimiz bor. Ommalashtiriladigan, ibrat qilib olinadigan rektor, lekin asosan mana shunaqa ahvol. Fuqaroni qabul qilmasangiz murojaat ko'payadi. 21 yakuni bilan 20 ga nisbatan murojaat ko'p kamaymasa, demak biz samarali ishlamadik. Bizniki ham quruq gap bo'ldi. Tamom, xulosa shunday bo'ladi. Kadrlar bilan ishlash bo'yicha oliy ta'lim muassasalari rahbarlari lavozimlariga nomzodlarni ko'rib chiqish, tanlash va tavsiya etishlarida ham ko'pgina muammolar mavjudligi ta'kidlanishi zarur. Aksariyat hollarda prorektor lavozimiga tavsiya etilayotgan nomzodlar rektorlar tomonidan chuqur o'rganilmasdan, muhokama qilinmasdan, tanish bilishchilik yoki boshqa qo'shtirnoq ishdagi jihatlar inobatga olingan holda talabga javob bermaydigan, hatto tavsiya etilayotgan lavozimning yo'nalishlarini to'liq bilmaydigan nomzodlarni tavsiya etish holatlari kuzatilmoqda. Endi bitta narsaga kelishib olaylik. Tashrif asnosida yo vazirni viloyatlarga yurish asnosida kadrlar boshqarmasining xodimlari ishchi guruh bilan borib hammani o'rganadi. Apros o'tkazadi. Universitetda eng obro'li ulug' olim kim? Eng gap o'tadigan, hamma hurmat qiladigan inson kim?
Aşınaka halatlar uğurgenem. Devletken namzatlar bir güne rektörge yakıp kalış gereğmez. Cemaada obroyu görüş gerek bu prerektörün. Namzat mı? Şöyle de yana bitti mesela Kadirov. Sizge tavşırık bulalım. Kaçan dekanlarını koyuş, iki yıl buldu mu? Rektörler vakalatıya koyuyor. 2019 Eylül ayında. 2 yıl buldu. Şu 2 yıl muhabbanede koyulgen dekanlarda organiksiz. Koyuluş cereyanı karşılaşmayız. Koyulgenden keyin organiz. Kanın, hakikaten cemaada obroyu bor. Cemaat tanıgan adam koyuldu mu ya kayırdaki adam koyuldu. Fan doktoru kap getir, ilmi derecesi yok adam koyuldu. Bunlar biz prorektörler geldi. Akırık 3 yılda Ali Talim'den keyinge cerrahlar ki prezidentimiz katta imkanı yatkı verirler. Prorektörler geldi mesela fan doktoru boruş gerek. Kütarın plan kanı. Dekanlar geldi bu masalarını koyuş gerek. Barbar ilim yönü de yürgen adamı başkaça bulan. Koysun rektörler dekan. Koyup bugünlerden keyin organiz. Hakikaten doğru koyuldu mu? Kandını olsun. Çünkü siz prorektör topuşka kıyana yapsız hazır. Bir rektör lavazımları kıyım oluyor. Bunu anlasın onun için ne bakar? Oturayım. Bir gün Farg'ona Davlat Üniversitesi misalda korup çıkıladıken borsak. Üniversite mansabdar şahsları tomonidan kabul jarayonida da sodir etilgan hatta harakatlar uchun jinoyat ishlari bo'yicha Yozyovon tuman sudining 2020 yil 26 noyabrdagi hukmiga ko'ra javobgarlik belgilanganligiga qaramasdan Farg'ona Davlat Universiteti rektori universitetning yoshlar bilan ishlash bo'yicha prorektori Pirnazarovni egallab turgan lavozimidan ozod etish bo'yicha vazirlikka hanuzgacha taklif kiritmagan. Bugungi kunda oliy ta'lim korrupsiya soha loyihasi amalga oshirilayotgan bir paytda bu holatni qanday baholash mumkin? Qolaversa mazkur prorektor lavozimiga ilmiy darajaga ega bo'lmagan nomzodlarni tavsiya etish bilan kifoyalangan. Bunga nima deyish mumkin? Men yana bir marta aytaman. Endi bunaqa holatlar bo'lmasligi uchun vazirlikni kadrlar boshqarmasi pastga tushish kerak. O'tirmanglar bu yerda. Telegram bilan boshqaringlardagi ishingizni. Komandirovshini olinglar, yuring. Ha bu prezidentimizning siyosatlari ko'p. Men ham agar shu davlat rahbari tashrifi asnosida Farg'onaga bormaganimda edi, bugun juda hammani maqtab o'tkazardim yig'ilishda. Rahmat, mana ishonch bo'ldi endi. Kelinglar, qo'lni qo'lga berib ishlaylik. İltimos sizlardan deb. Yo'q, bu ahvolni ko'rib keldim. Bunaqa boshqarib bo'lmaydi bu tizimni. Shuning uchun hamma boshqarma boshlari shaxmat tarzida ketas. Noutbukka hamma ma'lumotingizni olingda borib shu gazetaga o'tirib ishlang. Yuring joylarga. Yaxshi kadrlarni kashf qiling. Matbuot xizmati bo'yicha qop ketibdi. Otabek bozor 2 hafta muddat sizga. Media markazni loyihasini qilasiz. Qanday bo'ladi? Xona nechiga nechi bo'ladi? Qanday bo'yalar? Qanaqa texnikalar bo'ladi? Fotoapparat qanaqa bo'ladi? Kamera qanaqa bo'ladi? Kamerani shundayini qo'yasiz, u kamerada olingan narsa to'g'ridan-to'g'ri televideniyaning formatiga tushish kerak. Televideniyani chaqirib o'tirmaysiz universitetga. O'zingiz olasiz, berib yuborasiz, ketadi ertaga. Ayanchli ahvolda matbuot xizmatlari. Oyligi juda ham past. Kadrlar qo'nimsizligi bor. Yuklab qo'yish bor. O bizning yuzimiz ko'p. O'zimiz tanqid qilaylik o'zimizda. Ijtimoiy tarmoqlarga boshqalar tanqid qilgandan ko'ra. 2 haftada tushiras pastga, men ko'rib beraman. Hamma oliy ta'lim muassasalarida keng kamida shunday. Undan ziyod qilsa qandini ursin. Lekin kamida shu sharoit bo'lishi kerak deb talab qo'yamiz. Men boryapman, telefonda rasmga tushirib yuribdi sizni uzlaringizga. Yo'q, matbuot xizmatida hech kim. O'tiring. Va nihoyat oxirida men 1 soat deydim, 1 soat bo'ldi tugataman yig'ilishni. Toshkent davlat pedagogika universiteti bo'yicha Toshkent davlat pedagogika universitetida O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi tomonidan ta'lim to'g'risidagi qonun hamda sohaga oid barcha normativ huquqiy hujjatlar ijrosi o'rganilgan. Ya'ni Bosh prokuraturadan vazirlikka taqdimnoma keldi. Taqdimnoma 20 betdan ortiq. Men yarim betini sizga vijim kaqib o'qib beraman. Hammangiz shu taqdimnomadagi bandlar bo'yicha ishingizni qayta ko'rib chiqishingiz kerak. Bu sizga do'stona maslahat. Birinchisi, universitetda yuqori malakali kadrlarni tayyorlash va ta'lim sifatini oshirish uchun yetarli moddiy texnika baza tashkil etilmagan. Men Qo'qonda uni ko'rib keldim. XP dasturida ishlayapti. Axborot texnologiyalar markazida qo'yilgan kompyuter hozirgi dasturni ko'tara olmaydi. Ay deshamiz. Nahotki shularga yaxshi texnikani qilib berib, shunchalik qiyin.
pensiya yoshidagi odam iqtisod prorektori. Pul hisob raqamda yetarlidan ziyod xuddi o'zini kissasidagi pulni tasarruf qilganday o'zini tutadi. Ikkinchisi, universitetda professor o'qituvchilarga o'quv yuklamalarini belgilashda vaqt me'yorlariga rioya qilinmagan. Hammamizda bor bu kasallik. Qayta ko'rib chiqishga mana sizga imkoniyat. Bugun o'quv metodik boshqarma boshliqlari bekorga biz chaqirmadik. Auditor shug'ullanish kerak bu bilan. Ertaga bu finansiy masala bor uni tagida. Ertaga mana unaqa ish bo'lib qolsa, hech kimni ravo ko'rmaymiz buni. Ko'rasizki oqibatini. Uchinchisi, universitetda pedagog xodimlarni tanlov asosida ishga qabul qilishlari qoniqarsiz va qonun talablariga zid ravishda tashkil etilgan. Tanlovgacha deb yozib beramiz biz rektorlar. Shu bilan 1.5 yil qolib ketadi, tanlov bo'lmaydi. Bu tanlovlar ham 1 tiyinga qimmat. Bir universitet ostonasiga kirib olgan odamni chiqara olmaysiz ham, ishga olishga ham majbur bo'lasiz ertaga. Shuning bir bor, oliy ta'lim muassasalari bor. Shunday qattiq qilib ishga oladiki, idealni ishlaydi. Men endi hozir nomini tilga olsam, nega bularga bunday layanli munosabat, nega bularga o'zgacha munosabat deydiganlar ham chiqadi. Keling, o'rganing shularni. Beradi so'rasangiz vazirlikdagi mas'ul. 4-inchisi, mavjud ish o'rinlari haqidagi ma'lumotlar keng omma va bandlik organlaridan yashirilgan. Nega yashiramiz buni? Eng ayanchli ahvol, oxirgi vaqtlarda 134 nafar ilmiy darajasi borlar nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti ishdan ketib qolgan. 134 nafar. Bir kishi PhD himoya qilsa rektorda xursandchiligini men bilaman nima ekanligini. Faqat 100 dan ko'p odam ketsa-yu hech kim bong urmasa bunga. 5-inchi. Ishlab turgan va ilmiy darajaga ega bo'lgan xodimlar ishdan bo'shatilib, o'rniga rahbariyatning o'z yaqin qarindoshlari ishga joylashtirish holatlari bu. Men o'qib beryapman taqdimnomadan. Borib, menga telefon qilib chiqib, buna holat yo'q deish kerak emas. Prokuraturaga borib, o'zingizni huquqingizni himoya qilishingiz mumkin. 6-inchi. Yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari ko'z bo'yamachilik yoki hisobot uchun tashkil etilgan. Aksariyatimizda bu kasallik ham bor. 7-inchi. Moliyaviy xato va kamchiliklarga yo'l qo'yilgan va boshqa qator qonun buzilish holatlari ko'rsatib o'tilgan. Mazkur holatlarning kelib chiqish sabablari va ularni bartaraf etish choralari vazirlikda joriy yilning 9 fevral kuni universitet mas'ul rahbarlari, bosh prokuratura vakillari ishtirokida batafsil muhokama etiladi va tegishli choralar belgilanadi. Bugun yig'ilishda litsey masalalari ham bor, to'xtalmayman. Kun tartibiga aytildi deb hisoblaysizda, sizga imkoniyat berildi rektorlar. Zudlik bilan litseylarni sharoitini yaratish bo'yicha chora-tadbir ko'ring. Hozircha o'zingizda ishlamay turgan kompyuter nimalardir o'tkazib qo'yishingiz mumkin. Asosiy smeta bo'lgandan keyin har biringiz 1.5 milliard, 2 milliard pul qo'ydingiz. Moddiy texnika bazasini ya bu bizniki endi. Uni ayirmachilik qilish kerak emas akademik litseylarga. Xuddi shunday texnikumlar bo'yicha ham ayanchli ahvol. O'g'ayday qarayapmiz texnikumga. Sizlar o'ylayapsizlar, texnikumlar ertaga boshqa tizimga o'tadi. Yo'q. Texnikum rivojlanadi, rivojlanadi. Qaysi oliy ta'lim muassasasi tasarrufida texnikumda nabor yaxshi bo'lmasa, bu universitet rahbariyatini aybi deb bilamiz biz. Chunki yo'nalishni belgilashni ham o'zingizga qo'yib berilgan vazirlik tomonidan. Eng keraklarni qilish kerak edi. Uni ommaviy axborot vositalarida yoritib jalb qilish ham o'zimizda edi. Ming afsus, beri kelgan qayta-qayta bitta oliy ta'lim muassasasini o'qib o'tirish menga bu rohat bag'ishlamaydi. Umuman men sizga va'da qilgan shu 1 soatda aytmoqchi bo'lgan gaplarim shu, lekin bugun mana asosiy maqsadim endi vazirlikda ish qanday tashkil qilinadi va oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik qanday bo'ladi? Shunday tizim bo'ladiki, vazirlik sizga xizmatkor bo'ladi. Sizni manfaatingizni himoya qiladi. Sharoit yaratadi. Qonunchilikka tegishli o'zgartirishlar kiritish bo'yicha qadamlar qo'yadi vazirlik. Lekin siz qo'llab turishingiz kerak. Plastik kartasiga 12 million tushadigan janob professor 50 ming so'm pora olib o'tirsa, vazirlik ishi ham o'zgarmaydi ertaga. Bor unday holatlar. Vazirlikka takliflar botiga kelganlarni o'qib bersam, zum ham ko'tarmaydi. Hozircha uni men oydinlashmayman, hozir o'rganib kampanovat qilyapmiz muammolarni. Biz o'ylaganchalik tizimda yaxshi bo'lgan yo'q. Tizimda muammolar juda ham ko'p. Oxirgi marta ijtimoiy tarmoqlarga chiqib ketgan 2 holat. Talabalar turar joyiga qiz bolalar va o'g'il bolalarning bitta qavatda joylashtirish holati. Shu ham gap bo'ldimi? Nahot shuni nazorat qilib bo'lmaydi. Men uni buyruq chiqarib beraymiz sizlarga hozir. Yana
ijtimoiy tarmoqlarga ayyuhannos. Bu kishi o'zlarini e'tiqodlaridan kelib chiqib, qiz bolalar bilan o'g'il bolalarni ajratishni boshladilar degan gap-so'zlar nima kerak menga? O'zingiz farzandingizni tasavvur qiling. Boshqa bir oliy ta'lim muassasasining yotoqxonasida o'g'il bolani xonasi bilan yonma-yon turishini xohlarmidingiz? Bitta xonada ovqat tayyorlashini xohlarmidingiz? Har kun qizingiz o'g'il bolalarga ovqat pishirib berishini xohlarmidingiz? Kirini yuvishini xohlarmidingiz? Ha biz talabalikda o'zimiz o'rganganmiz shunday narsalarni. Bino bitta desangiz, xotin ikkita qilsa bo'ladi-ku. Qancha shtat bor keraksiz. Shulardan xodim qo'ysa bo'ladi-ku. Bevosita rahbarga bog'liq bu narsa. İkinci mesele, bizde vazir o'rinbosarimizdan katta xatoga yo'l qo'ygan. O'tiring. Hali qiz bolalarni fon guruhga, men eng yomon ko'rganim shu, kim nima desa desin. So'rang men ishlagan joydan. Hokimiyat bilan birinchi janjalim shundan edi. Nega endi meni gulday qizlarim, shortikda kelgan polvon yigitga gul olib chiqish kerak? Yo'qqa ham farzandingizni qo'yib ko'ring o'rniga. Men lekin u bo'yicha buyruq qilamiz u bo'yicha. Uzoqbek yuristlar bilan maslahatlashasiz. Nima Afsatovni o'zi bilan, mana bizda yurist bor. Ertaga bir kishi bir joyni ushlab olmaydigan qilib, uni majburiy mehnatga tenglashtirasiz. Bu majburiy mehnatning bir ko'rinishi. Ya'ni u xohlab borayotgani yo'q. Kim bor xohlab gul ko'tarib boradi? Sovuqda darsdan chiqib, yo dam olish vaqti, yo dars qilishi, yo to'garakka borish kerak bo'lgan vaqtda atlas ko'ylakni kiyib borib kim turadi? Bo'lmagan narsa u. Tarjimon bo'lsa tushunaman. Turizmda o'qisa tushunaman. Gidlikni tushunaman. Ularni band-band kiritasida, lekin umumiy olganda bu ko'proq viloyatlarga xos narsa. Stadionni to'ldirish uchun hali ham talaba, fond uchun talaba, festival bo'lsa talaba. Qo'yaslar, mabodo shunday festivallarga mahalliy organlar so'rasa, avtobus bersin. Sopravojdeniye bersin. Gayi bilan. Kerak bo'lsa tushligiga butun brodini bersin. Keyin boradi, bo'lmasa bormaydi. Ana shuni shunday buyruq chiqarasizlarki, hech bir hamma joyi huquqiy qolipga tushishi kerak. Umuman bu kechirilmaydi degan narsa. Bo'lmaydi, o'qish kerak talaba. O'z ustida ishlash kerak, til o'rganish kerak. IT parkda o'tirish kerak u. Axborot resurs markazida o'tirish kerak, kerak bo'lsa to'yib uxlash kerak. Uni shaxsiy hayotiga biz aralashmasligimiz kerak. Undan ko'ra chora tadbir qilaylik, ertalab 8 dan 18.00 gacha bola kampusni tark etmaydigan bir grafiklar qilsin. Yoshlar masalalari bo'yicha rektor o'rinbosarlar. Nima men bugun ularni o'zlarini ham chaqirganman. Nega bugun men arayimni chaqirganman? Normatama degan dasturni absolyut o'zi o'rganish kerak, bo'lmaydigan dastur. Qaysi muzga borsam dod deyapti. Hozirgacha formulyar yuritiladi, hozirgacha qog'ozga qilinadi. Ey birodarlar, bir ko'chaga chiqinglar sizlar. Bankomatlarni ko'ringlar, bugun hukumatdan ozgina pul yechaman deb kirsam, shunaqa bankomatlar qo'yilgan. Beriga dollar qo'ysangiz, berdan so'm chiqarib beryapti. Beriga so'm qo'ysangiz, berdan dollar chiqarib beryapti. Kecha yuruvdi hamma valyutchiklarni oldiga. Yoki metroga bir tushib ko'ringlar, nakopitelni bo'pti-ku hammasi. Pul kiritib berasiz, bolangizni qo'liga yuraveradi shu bilan. Shu Berlinda ham shunaqa, Venada ham shunaqa. Nimaga biz ko'chadagi bu holatlar, moliyaviy munosabatlarda holatlar rivojlanib ketyapti? Nimaga biz eski formulyarda yuribmiz? Nega biz hozirgacha qog'oz bilan ishlaymiz? Bugun devonxonasiga kirdim vazirlikni. Qog'ozni ko'rib tamom bo'ldim, yo'q ayollar ishlaydi. Allergiya bo'lmaydimi ular? Kasal bo'lmaydimi ular? Binosi yarmigacha zax bo'lib yotibdi. Vazirlikda ahvoli shu. Arxivni, devonxonani hamma shunday joylarga qo'yib tashlagan. O'zlaringiz sohalaringiz bo'yicha buni ham muvofiqlashtiring. O'tiringlar. Hurmatli rektorlar, men belki biraz tanqidiy o'tkazgandirman, lekin men bilaman bugun studiyada ba'zi rektorlarimizda yoshi meni yoshimdan ba'zi rektorlarimizda pedagogik staji ko'proq. 50 yilga yaqin ishlayotgan, bu yerda o'tirgan studiyalarda bor. Juda ko'pni ko'rganlar bor. Kimlardir xayolidan o'tkazayotganlar bor. Ha, bir yondida bu yondib yo'q. Ishlasak shu tempoda ishlaymiz. Kim qabul qilsa ish shunday ketadi endi. Avval vazirlik o'zini qaddini ko'tarib oladi. Parallel ravishda tizimlar ham ishlaydi. Yuring, tomga chiqing, yertolaga tushing, yotoqxonaga kiring. Kim sizni qo'lingizni ushlab turibdi yotoqxonalarga 10 talab avtomat sterilni mashinalar qo'yib berishdi. Kim qo'lingizni to'sayapti bir qop avtomat sterilni mashina uchun parashyutni olib kelib talabaga qo'yishdi. U 80 million to'layapti-ku. U 46 million to'layapti-ku. Kamiyam 10 million to'layapti-ku.
o'zini puliga o'ziga sharoit qilish kerak-da. Sen o'z yillar bo'yicha men alohida e'tibor qilaman. Buni alohida bloknotingizga qizil bilan yozib qo'ying. Bitta qolmay kirib ko'raman. Chunki u madaniyat. Siz u biz qaysi chet davlatga borgan bo'lsak, ovqatlanadigan joy bilan hojat joylar juda yuqori darajada ta'mirlanib, top-toza qilib qo'yilgan. Bu narsaga e'tibor berish kerak bo'ladi. Va oxirgi manozir yozib berishdi. Buyuk shoir va mutafakkir Alisher Navoiy tavalludining 580 yillik munosabati bilan Adiblar xiyobonida o'tkaziladigan asosiy tantanalar 9 fevral kuni 10:00 da boshlanadi. Tadbirda Toshkent shahridagi oliy ta'lim muassasasi rektorlari Adiblar xiyobonida bo'lishlari so'raladi. O'zi berkitib berilgan. Yaqin borib, tadbirlar qilib, o'sha afsat o'zi shug'ullanadi. Men boshchiligimda hammamiz borib bu tadbirlarda qatnashishimiz kerak. E'tibor bergan bo'lsangiz, vazirlar challenge'da qatnashdi. Bu degani vazir boshchiligida tizim asosiy o'rinda bo'lish kerak yil mobaynida. Bu yil mobaynidagi tadbirlar bo'ladi, faqat o'sha 9-fevral munosabati bilan emas. Vazir o'rinbosarlari, boshqarma boshliqlari, biror masala qolib ketgan bo'lsa aytinglar. Hammasi yetarlimi? Hurmatli ustozlar, qadrli bugungi yig'ilish ishtirokchilari, yig'ilishni ko'p qilmaymiz. Kanal orqali topshiriqlar beriladi. Bugungi pozitsiyadan kelib chiqib, ishni o'zgartiramiz. Yengillashtiramiz. KPI tizimini joriy qilamiz. Bundan keyin rag'batlantirish bormi, rahmat aytish bormi, hammasini IT bilan o'sha dastur orqali amalga oshiriladi. Nadbavkani dasturni o'zi qo'yadigan qilamiz. 6 oydan keyin. 6 oy kerak. Hozirgi holatimiz bunga javob bermaydi talablar. Ammo avtomatika sohasini qilib olganimizdan keyin buni ham yo'lga qo'yamiz. Umuman niyatlar yaxshi, faqat rivojlanishga qaratilgan. Xorij bilan hamkorlikni yaxshi qilasiz va men yana bitta sizga topshiriq bo'ladi. Shu O'zbekistonda joylashgan xorijiy davlatlarning filiallari bilan aloqani yaxshilash kerak. Hali chet el ham yaxshi, lekin hali biz bulardan tajriba olib ulgurganimiz yo'q. Men hozir yurayapman juda ko'plarida yaxshi biz o'rgansak bo'ladigan jihatlar bor. Albatta bizdan o'rganadigan jihatlar. Keyin biz harakat qilamiz. Oyida bir marta hech bo'lmasa rektorlarni Toshkentga chaqirib betma-bet gaplashishga. Bu onlayn bu jonsiz bu. Samara o'ziga yarasha. Bilaman uni. Hozir kimdir chiqadi, esidan chiqib ketadi. Unga qo'ymaymiz. Baholaymiz har bir kishining faoliyatini. Lekin hech bo'lmasa bir oyda bir marta rektorlar yig'ilib bir marta Uktam Pardayev yig'ilish qiladilar, bir marta men yig'ilish qilaman, choy tashkil qilamiz, zastalon ba'zi masalalarni hal qilamiz. Siz tizimni o'zgartira olasiz. Bitta vazirlik o'zgartira olmaydi. Uning ichida siz yuribsiz. 3-4 oyda men ham ish qilib byurokratga aylanmasam yaxshi edi. Pastda azobni siz chekyapsiz. Siz dardlaringizni darsulxon qilasiz, uni birlashtiramiz, kerakli yuqori organlarga olib chiqamiz. Hammalaringizning ishlaringizga muvaffaqiyat, ta'lim jarayonidagi sifatiga e'tibor beramiz. Yig'ilishlarni kamaytiramiz mana. 2 hafta deganda men 1 soatlik sizga yig'ilish qildim. Eshitiladigan gaplarda hozir hammada fikrlar bor, bilaman, lekin hammani vaqtini olmaylik. Hozirgi aytilgan gaplarni ham o'zi hazmi o'zi bo'lmaydi hali. Uni ijrosini o'zi bo'lmaydi. Qolganini biz topshiriq tushiramiz, hamma takliflaringizni berasiz. Magistratura bo'yicha, qabul bo'yicha, ijodiylar bo'yicha qayerda biz hozirdan biz magistraturani yechib qo'yishimiz kerak. Qanday qilib qabul qilamiz? Hozirdan biz ijodiylarni yechishimiz kerak masalasini. Toki uni qonunchilik asoslarida qilishga vaqtimiz bo'lsin. 2 hafta qolganda shoshib kishi bir narsa bo'ladi, bu butun millatni taqdiri haqida gap ketyapti. Davlatning kelajagi haqida gap ketyapti. Bo'ldi endi optimal qaror qabul qilish kerak. Urla-urla bilan ish bitmaydi endi. Shuning uchun hozirdan boshlaymiz bu masalalarni. Vakansiyalar bilan shug'ullanasiz hozir. Qayerda prorektor bo'lish, qayerda dekan bo'lish, qayerda mudir bo'lish, qayerda rektor bo'lish hammasini bir hafta muddatda ko'tarib, o'zlari qilish kerak bo'lgan o'zlari biz orqali bo'lganda tezroq zo'r-zo'r odamlarga o'tkazib berasizlar, rektorlarga sal yuki yengilroq bo'lsin. Salomat bo'linglar, yig'ilishni men yopiq deb e'lon qilaman.